Iliqala tumani Amirobod ovul fuqarolar yig'inidagi chorvachilikka ixtisoslashtirilgan Farhod fermer xo'jaligi mamlakatimizda qishloq xo'jaligi, ayniqsa chorvachilikni rivojlantirishga qaratilayotgan alohida e'tibor, yaratilayotgan imkoniyat va imtiyozlardan unumli foydalangan xo'jaliklardandir. Ushbu chorvachilikka ixtisoslashtirilgan fermer xo'jaligi asosan naslli mollarni ko'paytirish bilan shug'ullanadi. Hozirgi kunda ushbu fermer xo'jaligida qora mollar soni 60 taga yaqin. Fermer xo'jaligi tashkil qilinmasidan oldin naslli qora mollar ko'paytirish maqsadida rejalar tuzilib, bu rejalar amalga oshirilgan. Mamlakatimizda haqiqatdan ham aholiga xizmat ko'rsatib, tumanning har tomonlama rivojlanishiga hissa qo'shaman deganlarga albatta yordam beriladi. 2019-yilda ulkan maqsad bilan mahalliy qoramollarni boqish bilan ish boshlagan fermer xo'jaligi rahbari davlatimiz tomonidan berilgan imkoniyatlardan samarali foydalana oldi. Darhaqiqat imkon bo'lsa, yangi rejalarni hayotga tatbiq etish imkoniyati ham ortadi. Xalq banki Iliqala tuman filialidan olingan 780 million kredit evaziga fermer xo'jaligiga 2020-yilda chet eldan naslli qoramol olib kelindi. Tumanda naslli qoramollar sonini oshirish orqali xalqimiz farovonligini ta'minlash, shuningdek qoramollarni qo'shimcha yem hashaklari bilan ta'minlash maqsadida qo'shimcha tariqasida 30 gektar yer maydoni ham ajratildi. Bu bilan esa fermer xo'jaligida ishchi o'rni yaratildi. Mehnatkash ishchilar qoramollarni doimiy tarzda yaxshi parvarishlab, ularga yem xashak va oziq-ovqat mahsulotlarini berib borishadi. Hozirda tuman aholisiga go'sht mahsulotini yetkazib berayotgan fermer xo'jaligi endilikda sut mahsulotlarini ham ishlab chiqarishni va yana boshqa bir qator rejalarni amalga oshirish harakatidalar. Bu esa yuqorida aytib o'tganimizdek, mamlakatimizda chorvachilikni rivojlantirishga qaratilayotgan e'tiborning yana bir ko'rinishidir. 20-yilda Polşa devletinden mal hep geldik. Bir maşin 33 baş. Şu günlere gelen anda mal başımız 60'a yakınlaştı. Şimdi bu da kalasa yine rıvajlandırış yola koyduk bu da kalasa. Ümitimiz var. Rıvajlandıramız hep. 6 iş oranı hazır atık kopmuş. Bu da kalasa yine kine ihtiraç ümitimiz var. Yer meydanımız 30 hektar yer. Bundan Mekke, Zuhar'ı, buda ektik. Bugun Farhod fermer xo'jaligi misolida mamlakatimizda fermerlik harakati rivojlanib, chorvachilik bilan shug'ullanish va naslli qoramollarni ko'paytirish nafaqat aholining oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojini qondirishga, balki tuman iqtisodiyotining yuksalishi, xalqimiz farovonligining oshishiga xizmat qilmoqdaligini ko'ra oldik.